İctimoiy tarmoqlarda noqonuniy savdo bilan shug'ullanayotgan ayollar va soliq organlari xodimlari o'rtasidagi tortishuv aks etgan video tarqaldi. Keng omma muhokamasiga sabab bo'lgan bu voqeaga Davlat soliq qo'mitasi raisi Sherzod Kudbiyev video murojaat orqali tezkor munosabat bildirdi. Bu juda uyatlik biz uchun, bizning sha'nimizga, umuman soliq xizmatini vazifalariga to'g'ri kelmaydigan hodisa yuz bergan. Men o'zim sizlarga shaxsan va'da qilaman. Hozir o'zim Samarqand shahrida Samarqand viloyatida xizmat safaridaman, lekin qayta borishim bilan o'zim Olmaliqda o'sha hodisa yuz bergan joyda o'zim bo'laman, lekin ungacha kutmasdan biz barcha bu hodisada noo'rin o'zini tutgan va noo'rin xizmat vazifasini bajargan xodimlarga nisbatan tegishli jazo choralari ko'riladi. Shuningdek, Davlat soliq qo'mitasi tomonidan tezkor xizmat tekshiruvi o'tkazilib, Toshkent viloyati Davlat soliq boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari hamda Olmaliq shahar Davlat soliq inspeksiyasi boshlig'iga hayfsan berildi. Bundan tashqari, Olmaliq shahar Davlat soliq inspeksiyasining 11 nafar xodimi, jumladan voqeada bevosita ishtirok etgan 3 nafar soliq inspektori ishdan bo'shatildi va ularning barcha maxsus unvonlari bekor qilindi. Soliq organlari xodimlariga xos bo'lmagan ushbu noma'qul xatti-harakatlar uchun uzr so'raymiz. Xizmat vazifamni o'rayotgan vaqtimda qiziqqonlik qilganman. Bu uchun uzr so'rayman. Bizda aybimiz bor, uzr so'raymiz. Soliq xizmati organlari tadbirkorlarni jazolovchi organ emas, ularning ko'makchisi, hamkori sifatida shu paytga qadar noqonuniy faoliyat yuritgan fuqarolarga tegishli huquqiy yordam ko'rsatib, faoliyatini qonuniylashtirdi. Ayollarga Olmaliq shahridagi savdo markazidan tegishli joy ajratib berildi. Shuningdek, kredit olishda amaliy yordam ko'rsatilib, ulardan biriga tikuv mashinasi hadya etildi. Soliq qo'mitasi raisining qattiqroq rahmat aytaman. Bu mashinani menga sovg'a qilishdi. Ishlab chiqarishim rivojlanishiga ham yordam beramiz deb eshitdi. Xudo xolasa ishlarimni kattalashtirib, ayollar ish bilan ta'minlab, bozorlar rastalarini kiyimlarimdan to'ldiraman xudo xolasa. Haqiqat bor ekan. Bozorda bizga joy qilib berishdi. Har doimgi qonuniy. Endi yoqda buyoqda qochib savdo qilmaymiz. Rahmat deyman ularga. Davlat soliq qo'mitasi rahbarlari kelib biz bilan uchrashdi. Bundan juda ham xursandmiz. Kechagi noxush vaziyat esimizdan ham chiqib ketdi. Bizi muammolarimizga yechim topib berishdi. Shu savdo-sotiq qilish uchun bizga joy ajratib berishdi. Davlat soliq xizmati organlari barcha soliq to'lovchilar bilan ochiq va konstruktiv muloqotdan va ularning muammolari hal etilishida amaliy yordam berishdan hamisha manfaatdor.